Buxoro viloyatining Peshku tumaniga ketyapti traktor. Aka, muborak bo'lsin. Yaxshi kunlarga ishlating. Yaxshi kunlaringizga xizmat qilsin. Bundan keyin ham texnika, traktor kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilaverasizlar. Hammaga nasib qilsin shunaqa yangi traktorlarda, yangi yo'llarda yurish. Egalari test drive ko'ryapti traktorni. Traktor yoqqan bo'lsa, like, подписка bosishni unutmanglar. Kimga shunaqa zamonaviy traktor kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Va ushbu videoni har doimgidek traktor olmoqchi bo'lgan tanishlarga yuborib qo'yasizlar. Pastda nomerlar qoldiramiz, bemalol murojaat qilaverasizlar.